Nima sabab? Mani masalan o'zim kelgandan beri hali tinch qo'ymadinglar. Bir ozgina insof bormi sizlarda? Nimaki biz yomon ish qilganmiz? Yo sizlar bilan bir taxtalashyapmiz, yo haqiqatni yeyapmizmi? Biz emas, o'zingizlar ko'rsatgan konstitutsiyadan foydalangan holda haqqimiz borligi uchun harakat qilamiz. Bu nima sharmandagarchilik? Ozgina bir insof, vijdon degan narsa bormi sizlarda? Men kelganimdan beri tinch qo'ymadinglar. Aeroportdan tushishim bilan o'zingizlardan o'zingizlar karantinga soldinglar. Na bir kasal bo'lmasa, na bir muammo bo'lmasa mana. Yo shuncha odam borib kelib yurtimda boringlar, vijdon bo'lsa ushlanglar hammasini. Solinglar shtrafga. Men bir zarur ishim bilan chiqib kelganim uchun 4 million 900 ming so'm menga shtraf soldinglar. Mayli, ketsa davlatimizni byudjetiga ketadi deb to'ladi. Yo, uyimga kelib anu kuni meni GUVDga chaqirib 4 soat tilxat olishdi. 4 soat. Yana tilxatni olib bo'lgandan keyin menga kelib ushatdiki, men bilmayman, tergovchimi kim kelib nima dedi, uyalmasdan siz dedi, uzr so'rasangiz dedi, sizni kechirib yuborishadi. Men nimaga uzr so'rashim kerak? Sizlar kimsizlarki, men sizlardan uzr so'rayman? Yo, men bir jinoyatchiman, yo sizlar haqqingizni yedimmi, yo sizlar g'ururingizga tegdimmi? Sizlar uzr so'ranglar bizdan. Sizlar uzr so'rashinglar kerak bizdan. Agar o'shanda ham Alloh kechirsa sizlarni. Uyalmaysizlarmi? Nimaga asoslanib uzr so'radiyapsizlar? Mani uyimga 15-20 ta odam kelib bosqinchilik qildi. Nechani 146-chi statya bilan 20 yildan qamalish kerak har birtasi. Agar sizlar haqiqatda shu davlatga xizmat qilayotgan kuch ishlatar tizimimisizlar, ichki ishlarmisizlar, DXXmisizlar, kim bo'lsanglar. Qilinglar, qani hech narsa qilmayapsizlar. Qamalsin-chi bittasi 20 yildan orasida. Qamamaysizlar, chunki hammasini o'zlaring jo'natmoqchisizlar. Xorazmga bordim. Mayli. Sut ekan. Bordik. Asudiya nima deyapti menga 6 kun kuttirib qo'yib. 6 kundan keyin ajrim javobi chiqadi deyapti. 6 kundan keyin menga borganimdan nima dedi? Telefoningiz ishlamayotgan ekan, sizga kecha xabar bermoqchi edik. Bugun advokatni vaqti yo'q ekan, boshqa sudi bor ekan. Men tushunmadim, advokat nima 6 kun oldin bilmasmidi o'sha kunga? Sud ajrim chiqaradigan kunga sudi borligini. 6 kun ushlab o'tirib, meni yana 4-5 kun ushlashga harakat qilyapsizlar. Meni siyosiy faoliyatdan chetlashtirishga harakat qilyapsizlar. Qaysi vijdon bilan? Men haqliman-ku, aziz do'stlar. Toba qildim. Arzimagan narsaga meni uylarimgacha zapret qilib qo'yibsizlar. Nimaga? Sabab nima? Meni Olmazor tumani MIP menga zapret qilib qo'ygan uy joylarimga. Sota olmasdan ham boshqa nimaga asoslanib meni Olmazor tumaniga nima aloqam bor? Yo propiskada bo'lmasam o'tdi. Yo bir mulkim bo'lmasa o'tdi. Yo bir qanaqadir bir ishim bo'lmasa bir aloqador. Men o'tdan haqqi bor. Nima haqqinglar borki sizlarni bu partiyalarni faoliyat yurishiga to'sqinlik qilishga? Jinoyatchi asl sizlar-ku. Asl sizlar-ku bu xalqni xoini biz emas. Asli ta'minlamaysizlarmi bu qonuniy harakat qilmoqchi bo'layotgan odamlar? Amkga chaqirib olib, boshqani yerdan chaqirib, boshqani yerdan. Yaqinda ham mana o'sha GUVDga mendan keyin ertalab bizani demokratik partiyamiz a'zosi Muborakka chaqirib 4 soat o'tirib gaplashib, yana tahdid qilib unga ishxonasidagilar farzandlarini ishdan bo'shatib yuborishni tahdid qilib, nima sizlarmi berasizlar bu odamlarni nasibasini? Biz sizlardan qo'rqib qilmaymiz bu ishni. Biz haqqimiz borligi uchun qilamiz. Sizlar nohaq 30 yildan beri xalqimizni nohaq azoblab itga ham bitga ham olmayotganinglar uchun qilamiz bu ishni. Sizlar to'g'ri ishlanglar, bizga kerak emas bu narsa. Bizga haqqimiz bor so'rashga. Nima haqqinglar bor sizlar bu yillar davomida mustaqillikdan beri bu O'zbekistonga xo'jayinchilik qilishga? Yo bu nima 35 million odamni sizlar tug'ib qo'yganmisizlar? Yo haqqini bermaysizlar. Yo moddiy haqqini, yo ma'naviy haqqini bermaysizlar. Nima desa, o'zingizlarcha ezaverasizlar. Xorazmga bordim, 6 kun shogirdim uyda o'tirdim. Shogirdlarim orqasida yuribdi. Bilmayman, notanish odamlar. Mani so'rashyapti. Nima qilib o'tiribdi uyda, sani uyingda? Adasini ko'rishga qachon boradi? Men adamni ko'rishga bora olmadim sizlarni dastingizdan. Chunki bilmayman nima qilib yuborasizlar yo'lda sizlar. Chunki men o'tirgan joydan qishloqqacha 40 km, 40 kilometrda nima bo'ladi, xudo biladi.